Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Yaxshimisizlar, salomatmisizlar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Uni bolani ko'ryapsizlarmi rasmdagi? Shu akam rasmida. Samat usta. Hamma ustani biladi. Men ham ustani bilaman, akam bo'lsa ham. Hozir bir narsa sizlarga ilinib, sizlarga video qilyapman. O'zimcha video olishga usta emasman. Gapga ham akamdaqa usta emasman. Hunarim ham bunaqa zo'r emas. Faqat buyruq aytadi, shunaqa shunaqa qil deydi, xo'p deb qilishni bilaman. Endi sizlarga bitta narsa ilinganim, buni qaranglarda, buni qarang. Buni qarang, pechka. Buni qarang. Zo'rmi? Hozir teskari qilib ko'rsataman. Mana. Pechkani qarang. 2 300 000 so'm shu. Kim uyga qo'ymoqchi bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, nomerlar qoldirilgan, aloqaga chiqib, bemalol olishlaring mumkin. Hozir ag'ini pasaytirib qo'ydim, o't pasayyapti. Pasayayotgan holat. Bo'lmasa u boshgacha aylanib keladi. Bu ekonom pechkalarimiz. Nihoyatda ekonom bosh. Uyimizga qo'yapmiz. Nihoyatda zo'r. Mana eko pechka. Xullas, gorelkalar, drabelkalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlarga ilingim kelib ketdi-da, shunga video qilib qo'yardim. Qo'limdan kelgancha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.